2026-yil 18 aprel sanasiga, xudo xohlasa, o'zimizni Quvada Svitariani gilosi g'o'ralab shu holatga kelib qoldi, do'stlar. Mana, bog'imizni yoshi 3 yashar, 4-yilga o'tyapti. Keyingi yildan, xudo xohlasa, yaxshi hosil oladi. Bu yil ham yomon emas yoshiga nisbatan. Xohlasa, do'stlar, Svitariana ko'chatlarini xuddi shu daraxtlardan olib ko'paytirib qo'yganmiz. Kuz oyiga bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Заказ larni hozirdan olishni boshladik. Tagi achchiq gilosga ham, черемуха ga ham payvand bo'lganlari bor. Hozirdan telefon qilib buyurtma berishlari mumkin. Mana, do'stlar, holati. Qo'shmog'i yo'q, bir dona ham qo'shmog'i yo'q, akalar. Bandi kalta bo'ladi mana, lekin kalibri yirik. Mana, bir dona qo'shmoq bor ekan. Xudo xohlasa, do'stlar, eng ishonchli ko'chatlarni xarid qilaman desalaring, bemalol o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Bog'imizni holati 4ga 3, 5ga 3 sxemada ekilgan, chiroyli holatda turibdi giloslarimiz. Mana, akalar, bizni kuzatishda davom etasizlar. Mehnatlarga bittadan laykni bosib, kommentariyada fikrlarni bildirib qo'yasizlar. Rahmat hammalarga.